Mana chiqyapti-ku mana. Mana bu kishilar shuni qonim chiqdi. Bu qanaqa navi endi bu? Navi ham bo'lsa kerak buni. Buni Вишенка. Вишенка? 17. Ha. Yo'q, uni urug'i qayerda bo'ladi? Toshkentdan. Kim qiziqayotgan bo'lsa, mana bemalol qilsa bo'lar ekan. Qo'limda bittalar ko'p. Bular terilgan ekan mana. Mana joylari terilgan. Bularda ekilangan endi. Etti bor bularda o'zi. Chiqadi bular lekin. Endi tugadida bu bir 4-5 Mana bular terilgan mana. Bu to'rttasidan olib ketsak bo'lmaydimi? Nimasi? Mana Daraxtlar. Ha, chiqqan. Yo'q, tayyor bo'lsa olib beraman. Yo'q, mana hozir Ha. ko'rsak bo'lmaydimi? Yo'q, yangi ekasi urug'ini olsam beraman, ekasi o'zingiz katta qilasiz. Sadaqani urug'ini beraman. Qiziqish bo'lsa bemalol harakat qilsa bo'ladi.